Jahon va O'zbek san'ati yulduzlarining Instagramdagi sahifalariga joylashtirilgan qiziqarli foto va videolarni e'tiboringizga havola etamiz. Nasafi Shahzoda Muhammedovaning qizi Milana uchun maxsus konsert tashkillashtirdi. Turk kinosining yulduzli juftligi Kadir Dagulu va Neslihan Atagul yangi surat bilan muxlislarga ko'rinish berdi. Javohir Zokirov rafiqasi birinchi va so'nggi muhabbati ekanligini yozib qoldirdi. Turkiyalik sozanda Gulsanam Mamazoitovaning Shirin orzular qo'shig'i musiqasini o'zgacha talqinda ijro qildi. Nargisa Salmon va yangi surat bilan muxlislarni xushnud etdi. Bravo kulgi jamoasi vakili Isroil Bulanov uylandi. Feruza Normatova İstanbul'un güzel manzarası aks etken suratlar bilan bölüştü. 25 sentyabr günü tug'ilgan kunini nishonlayotgan yoş xonanda Lobar Umarova 24 sentyabr günü turmushga çıktı. U to'yida sevimli xonandasi Ozoda Nursaidova bilan birga qo'shiq kuyladi.